Hurmatli fuqarolar va tadbirkorlar, siz sudlarga masofadan turib murojaat qilish va sud qarorlarini elektron tarzda olishni xohlaysizmi? Unda Oliy sudning interaktiv xizmatlar portalida joylashtirilgan murojaat yxsud.sud.uz rukni orqali sudlarga elektron shaklda murojaat qilish imkonini beruvchi axborot tizimidan foydalaning. Buning uchun internet tarmog'i orqali yxsud.sud.uz manzilga kirib, ro'yxatdan o'ting. Hamda sud yo'nalishlari bo'yicha o'z murojaatingizni elektron shaklda tegishli sudga yo'llang. Murojaatingizni sudlar tomonidan ko'rib chiqish jarayonlarini masofadan turib onlayn tarzda kuzatib boring. Mazkur axborot tizimi sizga quyidagi imkoniyatlarni beradi. Sudlarga murojaatni elektron shaklda yuborish, elektron shaklda yuborilgan murojaat holatini onlayn tarzda kuzatib borish, sud qarorlarini elektron shaklda qabul qilish, sudlar va murojaat qiluvchilar o'rtasida murojaatlarni ko'rib chiqish bilan bog'liq ma'lumot va hujjatlar almashinuvining tezkorligini oshirish orqali nizolarni o'z vaqtida qonuniy hal qilishni ta'minlash, murojaat qiluvchining sud binosiga kelib murojaatini topshirish uchun ketadigan vaqti va xarajatini qisqartirish, murojaatingizni masofadan turib axborot tizimi orqali elektron shaklda yuborib vaqtingiz va xarajatingizni tejab qoling.